sensiz, gözlerim görmez sensiz ya Habibi, ya Muhammed. Sen dertlere derman, derdi kevlere farman ya Habibi, ya Muhammed. Yüreğim gülmez sensiz, gözlerim görmez sensiz ya Habibi, ya Muhammed. Farman ya Habibi, ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed, selam sana ya Muhammed. Yüreğim gülmez sensiz, gözlerim gülmez sensiz ya Habibi, ya Muhammed. Sen dertlere derman, dertli kelplere farman ya Habibi, ya Muhammed. Assalomu alaykum azizlar, sizlar Shoh Vlogs kanalidasiz. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman aziz do'stlar. Bugun yana ikki xonadon uchun qurilayotgan uyga yetib keldik. Xudo xolasa, aziz do'stlar, yangi brigadamiz kelganlar. Yangi brigada kelibdi, ishlashyapti hozir. Eskilari bugun qanaqadir ishlari chiqib qolib, o'zlarining sabablariga ko'ra bugun kelisha olmayapti usta qalandar akalarimiz. Xudo xolasa, yangi ustalar bilan ko'rishamiz, tanishamiz, qani nima ishlar qilishyapti, qanday bo'lyapti. Lekin ishlari yaxshi ekan, hozir ishlarini ham ko'ramiz, g'ishlarini qanaqa terishyapti. Xullas, bular ertadan chiqishadi, otash akalarni o'zi, usta otash akani o'zi chiqib shikaturkalarni, paka ichlarini harakat qilishaveradi, ular narigi devorni ko'tarib olguncha. U xonadonni, ikkinchi uyimizni xudo xolasa, xullas hozir devorlari ko'tarilyapti. Devorlari xudo xolasa ikkinchi xonadonni ham devor ko'tarilib bo'lgandan so'ng ungacha buni shikaturkasini qilib turishadi. O'zimizni o'sha qahramon ustalarimiz ertadan kelib ishni boshlashadi. Keyin birgalikda ikkita uyni tomini yopamiz xudo xolasa. Tomini yopishga ko'p insonlar kerak bo'ladi. Juda ham ko'pchilik bilan kelib, o'zimiz ham yordam berib hashar qilmoqchimiz xudo xolasa. Siz ham o'zingizni hissangizni qo'shish uchun xudo xolasa kelsanglar, birgalikda shu uyni bitta g'ish olib bersanglar ham o'zlaringizni hissalaringizni qo'shgan bo'lasizlar. Agar mobodo agar boshqa davlatlarda yoki Moskvalarda yurgan bo'lsanglar, просто лайк bosib qo'yinglar bo'ldi. O'shani o'zi bizlar uchun katta yordam. Aziz do'stlar, kanaldan uzoqlashmaysizlar. Hozir uylarni ko'rsataman. Qani qanaqa, nima bo'ldi? Ustalar necha kishi kelishgan? Qanday brigada keldi? Xilol qishlog'ini o'zidan kelib ishlashyapti. Xudo xolasa ko'ramiz birgalikda. Pochchani ham qo'shib yuborsizlar ishga. Ha, pochcha. Qo'shdim. Qo'shdim. Mana aziz do'stlar, devorlar. Mana ikkita uy o'zi pasti 1 metrlik ko'tarilgan. Mana ikkinchi uyimiz xudo xolasi ketyapti. Sen dertlere derman, dertli kendine farman ya Habibi,
sensiz ya Habibi, ya Muhammed. Ay sensin dertler derman, dertli kendi farman ya Habibi, ya Muhammed. Sen dertlere derman, dertli kelblere farman ya Habibi, ya Muhammed. Yüreğim gülmez sensiz, gözlerim görmez sensiz ya Habibi, ya Muhammed. Proyekti men chizib ko'rsatganimdan keyin ko'pchilik savol berdi. Shohruh, o'rtadagi ikkita qo'shnini o'rtasidagi devor nimaga qiyshiq tushgan, uy tugashiga to'g'ri kelmagan deb savol berishdi. Avvalam aytdik, yana bir bor aytaman. Bu mana devor bu yoqda tugayapti-ku. To'g'rimi? Shuncha joy bor. 1.5 yoki 1 metr joy bor. Şu 1.5 yoki 1 metr joydan bu yoqqa tashlangan. Teng o'rtasidan bo'linmagan deyishlaringiz mumkin. Lekin biz hovlini o'lchab ko'rdik. Bu uy o'zi katta tashlangan. Bu uy sal kichkinaroq tashlangan. Mana hovli bir xil bo'lsin degan maqsaddan. Bu yoqdan hovlini o'lchab keldik, bu yoqdan hovlini o'lchab keldik-da teng o'rtasidan devor tushirganmiz. Sal qo'shni tarafga o'tib ketgan devor hech narsa qilmaydi, chunki agarotni dehqonchilik qilaman desa, bittasiga kam, bittasiga kichkina bo'lmasin degan maqsadda uy endi sal kichkina, endi bunga nisbatan farq qiladi-ku, lekin agarot farq qilmasin. Biror narsa ikki foydalanishadigan maqsadda sal beroqdan tushgan o'zi devor. Shunda agarotlar teng taqsimlangan ikkita xonadon uchun. Maz do'stlar, ish juda ham qizg'in ketmoqda. Kun ham botay deb qoldi, xudo xolasi ustalarimiz ham ish tugadi deb qolishdi. Mana ikkinchi uyimiz, aziz do'stlar, shuncha bo'ldi. Mana. Hamsa, telefonga chiqarmaydi. Mana. Bizni videoga oldi kecha. Yangi ustalarimiz, xudo xolasi qo'llari dard ko'rmasin. Zo'r ish bo'ldi bugun. Bir kunda shuncha ish bo'ldi, gap yo'q lekin. Kechga sovuq tushib qolyapti, lekin. Ha, bugun erta yaxshi bo'ladi. 3 kun pogoda zo'r, 24-25 bo'ladi. 7 gacha yaxshi. 7 dan keyin hozir ham yaxshi edi, sal sovuq tushib qoldi, soqatib qoldi. Ya'ni loy bilan ishlayapsiz. Daryo, mana bu yoqda ya, daryo. Daryo mana. Necha kunda endi ustaga endi bu yoqqa? Xudo xolasa. Necha kunda polni ko'tarib olasizlar? Qarang bizni.
Şimdi onu gösterelim. Ama bu şimdi kar açılırsa 2-3 günde bulat da. Ötür var. Bugün hem lige ançış buldu lige. Gapi yok lige. Eskildi tabii da sağ. Ne? 11'de başladı. 11'de başladı değil ama. 11'den ötü başladı. Yok he. İttalaptan başlasa hele. Ançı bularken çıkılıp. Maz dostu bir günde kançış bol. Bir günde nasıl? Yarım günde torum. Ha. Yarım gün. Saat 11'dan otu kelişken ustalarımız. Bu brigada hem hapşı gapı. Daha olası ahır geç şunu ne olsa ama. Bu hem karıştırdılar. Zeyni çay paydan karıştırdılar. Çay payı kılıp. Şunda, şunda. Kar taraftan kılış yaptım az dostu. Üç kişi, Türk kişi, yağdan bir yağdan kılıp tırıp taşlış yaptı. Şurada hem tez böyle yaptı. Tokusta böyle İslam'ı yendi ki? Yedi. Altıda mı? Karol bu ayak kutsaydı mı? İşle varır hala bu ya. Narga biriydi kadar ablan tingmetin işler lakin bu ayam. Xudo xolasi tez bo'ladi o'zimiz ham qarashtiramiz xuddan kelgancha. Bugun hozir endi rozigishimiz bo'ladi. O'sha bilan bo'lib qolamiz. Ishlab yurgan odam chidab tura olmaydi. Ana tong soqqa. Yana nagoshga chiqib ketdi. Tong soqqa. Va kazyolga uzatib turdim. Bu pasta qolib ketdilar-da, kazyolga uzatib yetdilar-da. Ko'p ishni qilamiz. Arqon bilan tortgan yaxshi emasmi lekin? Bir kishini sindiradi-ku. Ayo. Kecha bor 3 ta joyda ishlagan bo'lsa, umuman buni ishlatganimiz yo'q. Faqat qo'lma qo'l uzatib-uzatib. Qo'lma qo'l yaxshi ham bo'ladi, tez bo'ladi-da. Tepaga g'ishi ham shunday qilamiz. Lisa ko'rinadi. Juda yaxshi-da. Xuddi lentada chiqqanda shib-shib chiqib ketaveradi. Har bittasini tortib olib shishir. Bitta odam belni sindiradi-ku. Kunam botib qoldi. Ishga desa orqa tashab qo'ysa ustiga to'rtta xashak qo'y. Kecha hali ham odamlar kelmadi. Turolmayman. Endi 40 kun pasi ishlaganmi qo'yibshi. Oyoqda operatsiya qilgandan keyin. Bu so'ngi nagruzka bu ham yengil-yengil qarash turibdilar. Buni lekin poli nima bo'lmagan, to'lmagan bularni? Şunu alıp gittim.